صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم عزيز ومحترم برتالمز مخلصلار، قدرلي أقوچلار، مؤمن مسلمان برادرلار. الله تعالى نين فضل ومرحمة وإنايته إلى برچمزن باشمزجا مبارك رمضان آيدان ألدن كيلوچه شابان آيه أزنين بركاتي سايسن صلب ترمقتا. البته شابان آيه dinimizda ulug' oylarni qatorida zikr qilinadi. Bu oyga bog'liq bir qancha hadis shariflar, ma'lumotlar, xabarlarda vorid bo'lgan. Shabon oyi hijriy qamariy taqvim bo'yicha 8-chi oy hisoblanadi. Bu oy Ramazon oyiga o'ziga xos tayyorgarlik ko'rish oyi sifatida qadrlanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bu oy to'g'risida bir necha mavzularda hadislarni zikr qilganlar. Jumladan hadislardan birida Ali radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Qachon Shabon yarim kechasi bo'lsa, uning kechasini bedor o'tkazinglar. Kunduzining ro'zasini tutinglar. Chunki o'shanda Alloh quyosh botishi paytida dunyo osmoniga tushadi va qani istig'for aytuvchi bormi? Men unga rizq beraman. Qani baloga uchragan bormi? Men unga ofiyat beraman. Qani falonchi, qani fistonchi deydi. Toki tong otguncha shundoq bo'ladi dedilar. Hadisdan ma'lum bo'lib turibdiki, Alloh taolo Shabon oyining 14-chi kechasi quyosh botgandan keyin dunyo osmoniga tushishi va bandalardan istig'for aytuvchilarni gunohini kechirishi, ofiyat so'rovchilarni ofiyat qilishi, rizq so'rovchilarga rizqlarni ziyoda qilib berishi, yana boshqa so'raganlari borlarga so'raganlardan afzalini berishini o'zi va'da qilyapti. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda Nabiy sallallohu alayhi va sallam marhamat qilib aytadilar. Ramazon oldidan 1-2 kun oldin roza tutmanglar. Magar bir kishining odatdagi rozasi bo'lsa, mayli u tutaversin deganlar. Bu hadisdan nimani tushunamiz? Bu hadisda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam rozani tutmasdan yurib, Ramazon kirishiga 1 kun, 2 kun qolganda qasddan roza tutishga kirishganlar haqida aytayaptilar. Ularni bu ishdan qaytaryaptilar. Ammo bir odam doimiy ravishda sunnatda kelgan nafl rozalarini, misol uchun dushanba, payshanba kungi rozalarini tutib yuradigan bo'lsa, ana o'sha odamning tutayotgan rozasi Ramazonga 1 kun, 2 kun qolgan kuniga to'g'ri kelsa, bu odam tutsa mayli deyaptilar. Shuning uchun mana shu hadisni va yana boshqa bir Shabonning 15-sidan keyin roza tutmanglar degan hadisni dalil qilishib, aksar ulamolarimiz Shabon oyini 15-sidan keyin Ramazon oyigacha 15 kun nafil roza tutish makruhdir deganlar. Lekin mana shu rozani tutmaslik haqida xalqimiz ichida ham ba'zi bir gaplar aylanib yuradi. Shabon oyida roza tutib bo'lmas ekan, undoq ekan, bundoq ekan degan shunaqangi fikrlar aylanadi. Demak, gap oyning 2-yarmiga tegishli ekanini bilib oldik. Demak, kimni odatiy rozasi bo'lsa tutadi, ammo lekin odatiy rozasi bo'lmaydigan bo'lsa, unda 15-chi kundan keyin roza tutishdan ehtiyot bo'ladi. Rozani tutmoqchi bo'lganlar albatta Shabonning ilk avvalgi 15-chi kunlarida tutishga harakat qilishlari lozim bo'ladi. Hattoki bu haqda bir hadis rivoyat qilingan. Bu hadisni Oysha onamiz radhiyallohu anha aytganlar. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni Ramazondan boshqa oyning rozasini to'liq tutganlarini ko'rmadim. Shabonda tutganchalik ko'p roza tutganlarini ham ko'rmadim. Uning faqat ozginasini rozasini tutmas edilar, balki hammasini tutar edilar desak ham bo'laveradi. Demak, bu hadis sharifda payg'ambar alayhisolatu vassalom bir oy to'liq roza tutgan oylari bu Ramazon oyi hisoblanar ekan. Ramazondan keyin ko'p kunlarni rozador holda o'tkazgan oylari esa Shabon oyi ekan. Bundan ham ko'rinib turibdiki, demak, Shabon oyi ko'p ro'zaligi bilan,
ro'zani tutishni fayzi, barakoti, savobi ulug'ligi bilan Muharramdan ham o'tib ketyapti. Nima uchun shunchalik Sha'bon oyida ro'za tutishga e'tibor beriladi? Ahamiyat qaratiladi. Bunga sabab esa Ramazon oyi oldidan inson ro'za tutib, o'zini ro'za tutish ibodatiga moslashtirib borsa, Ramazon oyida ro'za tutishi oson bo'ladi. O'ziga xos tayyorgarlik jarayonidan o'tadi. Bu xuddi farz namozdan oldin sunnat namozini o'qib, o'zini farz namozini o'qishga tayyorlab olgan kishini harakatiga, odatiga o'xshaydi. Shuning uchun ham bu oyda ro'za tutishga imkon qadar harakat qilishlarimiz, tunlarni ham ibodat ila bedor o'tkazishga urinmog'imiz lozim. Va ayniqsa Sha'bonning 14-chi kechasi kelganda, o'sha kechani uyqudan demak uyg'oq holda, bedor holda ibodat ila zikr salovat ila o'tkazishimiz barchamizdan matlubdir. Ana u ertasi kuni esa, ya'ni Sha'bonning 15-chi kuni kelganda, o'sha kunni ro'zador holda o'tkazish, o'sha kecha Alloh taolodan gunohlarimizga istig'for so'rash, mushkullarimiz oson bo'lishini so'rashimiz va yana boshqa qalbimizdagi o'ziga ma'lum so'roqlarimizni so'rab borishimiz albatta bu g'animat bilinadigan fursatlardan biridir. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Abu Musa radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan mana bu hadisda shunday marhamat qilganlar. Alloh taolo Sha'bon yarmidagi kechada qarab turib jamiki mahluqotlarni mag'firat qiladi. Magar mushrik va xusumatchi bundan mustasnodir. Bu hadisda payg'ambar sollallohu alayhi va sallam mana shu oyda Sha'bon oyining 15-chi kuni, ya'ni bizni hisobimiz bo'yicha Sha'bon oyining 14-chi kuni quyosh botgandan keyin to 15-chi kunning tongi otguniga qadar Alloh taolo bandalarga qarab birma-bir nazar solib ularni gunohlarini kechirishini xabari berilmoqda. Bu siz bilan biz Muhammad alayhissalomning ummatlari uchun juda ham ulkan buyuk xushxabar hisoblanadi. Lekin mana shu buyuk baxt, buyuk maqom va saodatdan mushrik insonlar va xusumatchi insonlar bebahra qolishar ekan. Mushrik deb Alloh taologa shirk keltirgan, ibodatda Allohdan boshqaga atab ibodat qilgan kishiga aytiladi. Xusumatchi esa bir mu'min musulmon bilan, ota-onasi bilan, aka-ukalari bilan, qo'ni-qo'shnilari, qarindosh-urug'lari bilan xusumatga borgan, adovatlashgan, urushgan, janjallashgan qalbida ularga nisbatan gina va kuduratni saqlagan kishiga aytiladi. Shuning uchun azizlar, har birlarimiz ibodatni Allohning o'zi uchun ixlos bilan bajarib va shu bilan birgalikda yon atrofdagi kishilarimizga, yaqinlarimizga mehr bilan munosabatda bo'lishga, qalbimizda mabodo ularga nisbatan biroz g'araz, g'ashlik va gina kudurat oralagan bo'lsa, darhol bularni yo'qotib, o'rnini mehr va muhabbatga va lutfu iqbolga to'ldirishimiz va mana shu Sha'bonning 14-chi kechasi bo'ladigan saodatlardan va tuhfalardan bahramand bo'lishni harakatida bo'lishimiz lozim bo'ladi. Ko'rib turibmiz, bu oy kunduzlari ham, kechalari ham ibodat, xayr baraka oyi hisoblanib turibdi. Shu bilan birgalikda bu oyda o'ziga xos buyuk tarixiy voqealardan biri qiblaning o'zgarish voqeasi ham sodir bo'lgan. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam sahobai kiromlar bilan birgalikda Madinaga ko'chib borganlardan keyin 15 yoki 16 oy atrofida Baytul Maqdis, hozirgi Quddus shahridagi Masjidul Aqso tarafga qarab namoz o'qiganlar. Hammamiz yaxshi bilamiz, barcha payg'ambarlarni qiblalari aynan Masjidul Aqso hisoblanar edi. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam ham ana o'sha o'tgan payg'ambarlarning yo'llariga ergashib, ularni izlaridan borib, ibodatlarini, namozlarini Masjidul Aqso tarafga qarab ado etganlar. Lekin ko'pincha yuzlarini osmonga qaratib, Robbilaridan qibla Masjidul Harom tarafga, Makkadagi Ka'ba tomonga o'zgarishini orzu qilar edilar. Shu haqda oyat nozil bo'lsa edi deb kutardilar. Bu haqda Alloh taolo o'zi Qur'oni Karimda biz sizni yuzingizni goh-gohida bizdan oyat nozil bo'lishini kutib osmonga qaratayotganingizni ko'rmoqdamiz. Biz sizni o'zingiz rozi bo'lgan qiblaga yo'naltiramiz. Bas yuzingizni Masjidul Harom tarafga buring oyatini nozil qilgan. Shu oyat nozil bo'lgandan boshlab Payg'ambar alayhissalom namozda turgan hollarida yuzlarini Masjidul Aqso tarafdan Masjidul Harom tarafiga burganlar. Xuddi shu voqea Sha'bon oyining 15-chi kechasida Hijratning 1-chi yili sodir bo'lgan. Ko'rib turibmiz, bu oy go'zal tarixiy voqealarni
bo'lib o'tganligi bilan ham roza duolarni ijobat bo'lishi, Ramazonga tayyorgarlik, Ramazon ostonasi oyi bo'lishi bilan ham o'ziga xos ahamiyatga ega. Shuning uchun barchalarimiz bu oyni kunduzlarini ham, kechalarini ham g'animat bilishimiz, ibodatga, zikrga, salovatlarga astodil berilib, qo'ldan kelganicha Ramazon oyiga go'zal suratda tayyorgarlik ko'rib olishimiz lozim bo'lar ekan. Alloh taolo barchalarimizga bu Sha'bon oyida so'raganlarimizdan afzalini bersin. Barchamiz bu oyni fursat va g'animat bilib, qo'ldan kelganicha foydalanib qolishni taraddudida bo'lishimizni nasib etsin. Hamda Ramazon oyiga sog'-omon yetkazib, Ramazon oyidan ham o'zi rozi bo'ladigan ibodatlarni qilib chiqishimizda o'zi barchamizga yo'l bersin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.